Bugun tarix haqida ko'p gapirdik. Bu tarixiy avtomobilimizni richagi yo'q, chunki tugma orqali boshqariladi. Xuddi shunaqa orqa o'rindiqda o'tirgan yo'lovchilar uchun ham klimat kontrol diapazoni tugmali bo'ladi va bu bilan tugamadi. Panoramli tom ham yangilangan bo'ladi va tarixda bunaqa tom o'rnatilmagan bo'ladi. O'zini tarixida birinchi marta 28.6 dyumdan iborat bo'lgan panoramli displey. O'zini tarixida birinchi marta pneva podveska, yana o'zini tarixida birinchi marotaba massaj ham o'rnatilgan bo'ladi, obduf podografi bilan. Darabotka qilingan motori bo'ladi va tarixida eng kuchlilardan bittasi bo'ladi. 3.5 twin turbo V obrazli 6 silindrga kamida 460 ot kuchi, 700 Nm bo'ladi va 3 tonnaga yaqin og'irligi bilan 508 sekund atrofida 0 dan 100 gacha qo'zg'alib qo'yishi mumkin. Ovozlari zo'ra, Nissan Marim Nissan'da O'zbekistonga yetib borguncha samolyotda narxini o'zi, bojxona to'lovisiz, xizmatimiz ham ichida 111 ming AQSh dollar bo'ladi.